Ajinlarim ham ketdi, ancha yoshardim. Assalomu alaykum, Sherzod Muxtorovich kuzatuvchilari. Mana Fozilova Nigora, Yashnobod tumani Kadishvadan keldim. Birinchi 10 kunlik lечениеda men olgan nimalarimda, muolajalarimda natija topdim. Xudoga shukr, Alloh menga shu yerda nima qilgan ekan, ravo ko'rgan ekan. Yaxshi bo'lib, ancha o'zimda tikladim. Bu yer toza, ozoda, hamma nimalar Muxtorovning jamoasi xushmuomala, judayam yaxshi nima qilar ekan. Muolajalarga yaxshi e'tibor berar ekan. Kislorod oldim, mana kislorod yetishmasdi. Burun qichishi, tomog'ida yo'tallar bor edi. Shu allergik nima kuchayishlar hammasi yo'qoldi menda. Undan oldin ko'p joyga bordim. Ko'p joylarda muolaja olib ko'rdim. Apparatlarga tushib, o'tlarda hech qanaqangi men o'zimga shifo topmagandim. Bu yerga kelib, mana Allohga shukr, juda ham yaxshi muolaja oldim. Juda ham yaxshi foyda bo'ldi menga. Sizlarga ham tavsiya qilaman shu yerda kelib muolajalarni olib, menga o'xshab sog'ayib, qayta yosharib, mana 10 yoshga yoshardim. Yuzimdagi nimalar ham ketdi, ajinlarim ham ketdi. Xudoga shukr. Juda xushmuomala ekan. Hammasiga rahmat. Allohga shukr. Sog'ayib ketdim. Sizlarni ham taklif qilaman shu yerga. Hamma muolajalari yaxshi ekan. Rahmat shu yerdagilarga. Sherzod Muxtorovichga men qanday nima aytishimni ham bilmayman. Katta minnatdorchilik bildiraman. Shifolariga Allohim rozi bo'lsin. Ilohim menga o'xshagan bemorlar kelib shu yerda shifo topib, sog'ayib ketsin. Kamaysin bizga o'xshagan shunaqa allergik, bronxit, nafas yetishmaydigan, shunaqa menga o'xshagan qiynalganlar kamayib, sog'ayib ketsin. Hamma sog'lom bo'lsin. Ilohim hamma sog' bo'lib yursin.